Assalamu alaikum muhterem dinleyiciler, muhterem talebeler. İkinci dersimizde hem holdingi derste başlangıç muamalarını yani jahon adabiyotini o'rganilishi, umuman jahon adabiyoti namunalarini tadqiq etish bilan bog'liq muammolar haqidagi fikrimizni davom ettiramiz. Oldingi darsda jahon adabiyot namunalarini va qiyosiy adabiyotshunoslik nuqtai nazaridan o'rganilganda sharq xalqlari adabiyotini, islom sharqi adabiyoti namunalarini, xususan o'zbek o'sha 10-asr, 9-asrdan keyingi o'zbek adabiyoti namunalariga kam e'tibor qaratilgani haqida gapirgandik va yana bir muhim masalalardan yana bir muhim masala shuki, jahon adabiyoti namunalarini o'rganishda sharq va adabiyoti namunalarini, umuman turli millatlar adabiyotini, umuman jahon adabiyoti degan ulkan bir qamrovdagi manbalar orasida sharq xalqlari, xususan o'zbek adabiyoti, o'zbek adabiyoti tarixi, o'zbek folklori namunalarining o'rni masalalarini qanday hal qilish kerak va umuman jahon adabiyoti namunalarini o'rganganda jahon adabiyoti masalalarini o'rganishning dastlabki sahifasida turadigan mif va adabiyot, din va adabiyot, tarix va adabiyot degan masalalarni o'rganishda nimalarga e'tibor qilish kerak degan bir muammolar borki, bu muammolarni tushunib olmasdan, bu muammolarni to'g'ri hal qilmasdan turib biz boshqa xalqlar tomonidan, xususan rus ta'lim sistemasida yaratilgan darsliklardagi fikrlarni to'g'ridan to'g'ri qabul qilishimiz u qadar to'g'ri emas. Sababi rus adabiyotshunosligi ham, fransuz yoki nemis, ingliz adabiyotshunosligi ham jahon adabiyoti manbalarini talqin qilar ekan, o'z millati, o'zining milliy siyosati, o'z xalqining nuqtai nazari, dunyoqarashi, yoshlar tarbiyasiga oid maqsad va muddaolardan kelib chiqadi. Shuning uchun biz jahon adabiyoti namunalarini o'rganganda bir qadar milliyroq yo'ldan, milliyroq yo'ldanligi shundaki, milliy adabiyotimiz namunalarini ham asos qilgan holda jahon adabiyoti namunalarini o'rganishimiz, ularga baho berishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Bu ilmiy til bilan aytganda jahon adabiyotini o'rganishning metodologiyasi. Metodologiya bo'lganda ham milliy dunyoqarash bilan, milliy metodologiya bilan sintezlashgan o'ziga xos xolis bir metodologiya bo'lishi kerak. Mana shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, jahon adabiyoti namunalari, umuman jahon adabiyotining manbalari deganda biz qanday manbalarni olishimiz kerak, qanday manbalarni nazarda tutishimiz kerak. Bizning fikrimizcha jahon adabiyoti manbalari deganda jahon xalqlari tomonidan ijod etilgan barcha adabiy manbalarni tushunish maqsadga muvofiq. Jahon adabiyoti umuman yer yuzida yashaydigan global miqyosda ijod qilayotgan xalqlarning har biri yaratgan adabiyot namunasi o'z-o'zidan jahon adabiyotining manbasi hisoblanadi. Agar mana shu tushuncha asosida qaraydigan bo'lsak, jahon adabiyotining manbalari juda ham kengligi, chek-chegarasizligi, xronologik jihatdan ham juda ulkan bir davrni, o'sha eng qadimgi davrlardan bugungi kungacha bo'lgan adabiyot namunalarini qamrab olishi ma'lum bo'ladi. Endi xo'p, agar jahon adabiyoti namunalari shu qadar keng qamrovga ega ekan, shu qadar katta manbani o'z ichiga olar ekan, ularni qay tarzda o'rganish, ularni qanday saralash, qanday qilib
qaysi jihatlarini va qanday manbalarni oliy o'quv yurtlari talabalariga tavsiya qilish maqsadga muvofiq? Mana shu nuqtai nazardan qaralganda jahon adabiyoti namunalarini saralab olishda jahon adabiyoti namunasi o'laroq oliy ta'lim tizimiga, darsliklarga, o'quv qo'llanmalarga kiritishda bizning to'xtamimizga ko'ra, tajribalarimizga ko'ra muayyan mezonlardan kelib chiqib tanlab olish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Oldingi darsda, dastlabki birinchi darsimizda aytdikki, sovet davri ta'lim sistemasi, sovet davri adabiyotshunosligi manbalarini tanlar ekan, saralar ekan, unda ko'proq o'sha sovet tuzumining mafkuraviy qoliplaridan kelib chiqib, baholagan darsliklarga kiritgan. Ana shunga zid bo'laroq biz qaysi nuqtai nazarga ko'ra adabiy manbalarni tanlashimiz kerak? Qaysi nuqtai nazarga ko'ra adabiy manbalarni darsliklarga o'quv qo'llanmalar kiritish kerak? Qaysi manbalarni ommalashtirish kerak va ularni qanday baholash kerak degan masala muhim masalalardan hisoblanadi. Xuddi mana shu tamallama qaralganda xuddi mana shu jihatdan qaralganda jahon adabiyoti namunalarini saralashda ularni aynan o'rganishga loyiq manbalar o'laroq tavsiya etishda, darsliklarga kiritishda uchta mezondan, ilmiy kriteriyadan kelib chiqish maqsadga muvofiqligi tajriba davomida ayon bo'ldi. Bular umuminsoniylik degan bir mezon, milliylik degan bir mezon, uchinchisi individuallik degan bir mezonki, bularning har biri jahon adabiyoti namunalarining maydonga kelishida muhim ahamiyat kasb etadi. Umuminsoniylik o'zi asli nima degani? Umuminsoniylik falsafiy tushuncha sifatida qaralganda umuminsoniyatga tegishli bo'lgan, umuminsoniyatga xos bo'lgan barcha narsa, hodisalar, fikr qarashlar hisoblanadi. Adabiy nuqtai nazardan qaralganda esa adabiyot estetik hodisa o'laroq go'zallik namunasi deya taqdim etayotgan obrazlar, syujetlar, motivlar, detallar va hokazo badiiy komponentlarning mana shu umumiy insoniylik mezoni bilan o'lchanganda qanday qabul qilinishi bu umumiy insoniylik tushunchasining mohiyatini tashkil etadi. Ya'ni oddiy qilib tushuntirganda umumiy insoniy asar, umumiy insoniy obraz, umumiy insoniy ko'lamdagi qahramon bu vaqt va zamon tanlamaydigan turli millat kishilari tomonidan turli millat kishilarini adabiy asar o'laroq, so'z san'ati namunasi o'laroq hayajonga soladigan, ularni to'lqinlantira oladigan asarlar yoki obrazlar bu umumiy insoniy deyiladi. Va umumiy insoniyatga xos bo'lgan juda ko'plab xususiyatlar borki, bu hech qanday bir millatni ham, hech qanday bir zamon chegaralarini ham tan olmaydi. Masalan, qanday insonni butun jahon xalqlari qanday bir shaxsni qahramon deya qabul qiladi? Qanday bir shaxsga nisbatan unda cheksiz bir muhabbat, unga bo'lgan bir xayrixohlik, hamdardlik tuyg'usi paydo bo'ladi. Mana shu nuqtai nazardan kelib qaralganda, mana shu nuqtai nazardan, mana shu talablarga javob bergan asarlargina, mana shu talablarga javob bergan qahramonlargina umumiy insoniylik talabiga javob beradi. Mana deylik, xalq qanday odamni, qanday shaxsni qahramon o'laroq o'zining ideal qahramoni sifatida qabul qiladi. Bu xalqning manfaatini, xalqning ehtiyojlarini, istaklarini, orzularini
o'z manfaatdan ustun qo'ygan xalqni o'ziga ergashtira olgan xalqni muayyan bir ezgulik yo'llari orqasidan ergashtira olgan xalqni ruhshunolikka, yorug'likka olib chiqadigan qahramonni har bir xalq o'zining milliy qahramoni deb, umuminsoniy bir qahramoni deb biladi. Bundan tashqari shunday bir tushunchalar, shunday bir tuyg'ular borki, bu ham umuminsoniylik mezonini belgilaydigan bir jihat hisoblanadi. Mana masalan, muhabbat degan tushuncha. Bu tushuncha millat tanlamaydi. Deylik, muhabbat tuyg'usi sharq kishilarida qanday bo'ladigan bo'lsa, g'arb kishilarida ham shunday qabul qilinadi. Bu muhabbatni biz xohlaylik, yaratganga bo'lgan muhabbat deb qaraylik. Xohlaylik, od insonning insonga, ya'ni bir jins kishining, bir yigitning bir qizga bo'lgan muhabbat deb qaraylik, yoki vatanga bo'lgan muhabbat deb qaraylik, yoki oilaga va hokazo narsalarga bo'lgan muhabbat deb qaraydigan bo'lsak, muhabbat tuyg'usi har bir millat kishilari uchun xos ekanligi, demak, umuminsoniy bir uning umuminsoniy bir mavzu ekanligini, umuminsoniy bir muammo ekanligidan dalolat beradi. Shu bilan bir qatorda o'lim, mehr, sadoqat, xiyonat, vafo, sabr degan juda ko'plab tushunchalar borki, inson bu inson hissiyotining juda nozik bir tog'lanishlari hisoblanadi va bu jihatlarni badiiy adabiyot estetik nuqtai nazardan go'zallik prinsipiga ko'ra talqin qilar ekan, yetkazib berar ekan, bu ham deylik, umuminsoniy bir mohiyatni kasb etadi deyish mumkin. Mana masalan, Romeo bilan Julietani bir-biriga bo'lgan muhabbati har bir millat kishisini bevosita to'lqinlantirishi mumkin. Bu millat tanlamaydigan bir tushuncha. Yoki Majnunning, Farhodning o'limi. Bu har qanday millat kishisini ham, kishisini ko'nglida ham bir qayg'uli tuyg'ularni, tragik bir kayfiyatni uyg'otishi mumkinki, bu demak umuminsoniy xossa hisoblanadi. Umuman umuminsoniylikni qirralari, umuman butun insoniyatga tegishli bo'lgan holat, hodisa, voqealarning ichki bir botiniy tuyg'ularning barchasi, demak, badiiy adabiyotda yuksak badiiy mahorat bilan aks ettirilar ekan, bu umuminsoniy tuyg'u bo'la oladi. Shu bilan birga har qanday umuminsoniy tuyg'u, har qanday umuminsoniy qahramon, har qanday umuminsoniy adabiy badiiy asar, bu milliylikni haddi a'losiga ko'tarilgan asar hisoblanadi. Deylik, o'z millati uchun yuksak ideallarni talqin qilib bera olgan o'ta milliy asar, bu aslida umuminsoniy asar bo'ladi. Ya'ni har qanday badiiy asar ham, har qanday badiiy qahramon ham muayyan millat doirasida maydonga keladi. Muayyan millat ijtimoiy, madaniy, maishiy, psixologik muhitining natijasi o'laroq maydonga chiqadi. Xuddi mana shu nuqtai nazardan qaralganda, milliy adabiyot namunalarida yuksak, chuqur, umuminsoniy ideallar bilan aks ettirilgan badiiy obraz, badiiy asar, bu milliy bo'ladi. Shu bilan bir qatorda u umuminsoniy ko'lamga ko'tariladi. Bu jihatdan qaralganda, juda ko'plab ijodkorlarning asarlaridagi obrazlarni biz misol qilib keltira olishimiz mumkin. Masalan, o'zimizni o'sha sof milliy qahramonimiz bo'lgan Farhodni o'ziga xos muhabbati, muhabbat yo'lidagi kurashi, muhabbati ortidan chekkan iztiroblari, muhabbatining fojiaviy yakuni, deylik, garchi
Türkiy millet vakili Ali Chernavoy tomonidan yozilgan bo'lsa ham, har bir millet kishisini o'ziga jalb etishi mumkin. Va millilik va umuminsoniylikni o'zida aks ettiradigan, millilik va umuminsoniylikni ta'minlaydigan yadroviy jihatlardan biri bu individuallik degani. Ya'ni bu har bir ijodkorning o'z iste'dodi bilan, o'z shaxsiyati bilan, o'z dunyoqarashi bilan, o'zining badiiy tasvir mahorati bilan o'zining badiiy estetik konsepsiyalarini o'zgalarga yetkazib berishi degan bo'ladi. Shunday bir tuyg'ular, shunday bir holatlar, shunday bir psixologik bir o'ziga xos ichki botiniy voqea hodisalar borki, bunday jihatlar milliy doirada ham aytilmasligi mumkin, umum insoniy bir keng ko'lamda ham aytilmasligi mumkin, lekin faqat adabiyotgina shaxsning o'z botini bo'ylab qilgan safari, o'z botinida kechayotgan holat va hodisalarni badiiy tilda bayon qilishi hisoblanadi. Va mana shunday o'z-o'zini ichki dunyosiga safar qilib, o'zining ichki dunyosida ro'y berayotgan va boshqalarga ham begona bo'lmagan u, lekin boshqalar tomonidan anglanmagan, boshqalar tomonidan yuzaga chiqarilgan, boshqalar tomonidan yuzaga chiqarilmagan tuyg'ular, harakatlar, holatlarning ifodalanishi bu badiiy adabiyotdagi o'sha individuallik degan bir mezonga to'g'ri keladi. Va mana shu mezonlar qo'yib qaralganda, mana shu mezonlarga mezonlarning mana shu mezonlar talabiga javob bergan asarlargina, demak, jahon adabiyotini yetuk namunalari, katta adabiyot namunalari sifatida qabul qilinishi mumkin. Endi yana bir masala, jahon adabiyoti tarixi fanining predmeti nimadan iborat? U qanday masalalarni, nimalarni o'rganadi? Xuddi mana shu nuqtai nazardan qaralganda ham jahon adabiyotini o'rganish metodologiyasi degan bir markaziy va muhim muammo bu o'rinda bizga yordamga keladi. Ya'ni aytish mumkinki, jahon adabiyoti namunalarini o'rganilganda, uning predmetini belgilaganda, mana shu jahon adabiyotini o'rganish metodologiyasi qanday poydevor ustiga qurildi degan masala birinchi o'rinda turadi. Mana shu nuqtai nazardan qaralganda, jahon adabiyoti namunalarini baholash, ularga ularni tahlil qilish va boshqalarga tushuntirishda mana shu metodologiya masalasi muhim vosita bo'lib xizmat qiladi. Jahon adabiyoti predmetini juda ko'p masalalar tashkil etadi va bu masalalarning barchasi aniq metodologik yondashuvni talab etadi. Bizga ma'lumki, jahon adabiyoti tarixining ilk davrlari bu ilohiy kitoblardagi ma'lumotlarga, ilohiy kitoblardagi axborotlarga borib bog'lanadi. Bundan keyingi manba esa mif va adabiyot degan bir masala hisoblanadi. Keyin o'sha jahon adabiyotining bir ulkan butun insoniyatga bugungacha bir ibrat o'laroq o'ziga xos bir estetik hodisa o'laroq tushuntirilib kelinayotgan, talqin etib kelinayotgan adabiy davrlar hisoblanadi. Xalqlar tomonidan insoniyatga taqdim etilgan madaniy hodisalar, adabiy bir o'ziga xos bir madaniy bir estetik hodisalar mana shu adabiyot tarixining predmetlaridan biri hisoblanadi. Masalan, biz Shumer adabiyoti qachon paydo bo'lganligi, u qanday manbalardan tashkil topganligi,
u jarayonda qanday adabiy janrlarga asos solinganligi, Shumer mifologiyasi yoki Shumer eposlari boshqa xalqlar mifologiyasi va eposlari bilan qanday munosabatga kirishi masalalarini o'rganishimiz ham bu demak o'sha jahon adabiyoti tarixi, jahon adabiyoti muammolari fanining predmetlaridan biri hisoblanadi. Bundan tashqari shunday bir adabiy davrlar borki, ular o'zini muayyan chegarasiga kelib, o'rnini boshqa bir yangi davrga bo'shatib beradi va o'ziga xos jihatlari bilan yangi davrdagi adabiy hodisalardan farq qiladi. Bu masalan, o'sha eng qadimgi davr degan bir davr bor. Yevropa adabiyotini o'rganishda antik davr adabiyoti degan bir davr bor. Undan keyin o'rta asrlar degan bir davr keladi. O'rta asrlarni ham o'ziga xos xususiyatlari bor. Keyin butun jahon xalqlari tafakkurida yangilanish yasagan uyg'onish davri masalalari ham o'zigacha bo'lgan ulkan ikkita davrdan o'zining ichki prinsiplariga ko'ra farq qiladi. Undan keyin 17. asrdan keyin jahon adabiyoti, jahon xalqlari badiiy tafakkurida o'ziga xos bir yangilanish, shaxsning adabiyot markaziga chiqishi, inson muammosini adabiyotning tub mohiyatini tashkil etish haqidagi bir qarashlarning ilgari surilishi 17. asrdan keyingi adabiyotda, garchi bu qarashlarning poydevori uyg'onish davrida qo'yilgan bo'lsa ham, 17. asrdan keyingi adabiyotda u o'zining turli xususiy jihatlarini aks ettirgan tarzda namoyon bo'ladi va 17. asrdan keyin paydo bo'lgan qator adabiy oqimlar, klassitsizm, sentimentalizm, ma'rifatchilik, romantizm, naturalizm, realizm, modernizm singari bir adabiy hodisalar borki, bularning barchasi jahon adabiyoti tarixining davrlarga xos davrlar bilan tasniflangan aniq predmet hisoblanadi va mana shu davrlarda ijod etgan eng yetakchi simolar, o'sha davrlarga, adabiy oqimlarga asos solgan yetakchi simolarning biografiyasi, ijod yo'li, adabiy muhitdagi o'rni masalalarini o'rganish ham jahon adabiyotining muhim predmetlaridan hisoblanadi. Bundan tashqari jahon adabiyotini o'rganishda albatta talaba nazariy bazaga ega bo'lishi kerak. Chunki jahon adabiyoti namunalari orasida shunday bir badiiy hodisalar borki, ularni aniq nazariy mezonlarga asoslanmasdan turib baho berish, tahlil qilish, tushunish mumkin emas. Shuning uchun biz jahon adabiyoti tarixini o'rganayotganda umuman adabiy tarixiy jarayon nima ekanligi, tarixiy poetika masalalari nima ekanligi, tarixiy poetikaning ichki muammolari, masalan sinkretizm, sintetizm masalalari nima ekanligi, bundan tashqari jahon adabiyoti namunalarini o'sha adabiy tur va janrlar aro munosabatlari, badiiy obraz, badiiy detal, sujet, kompozitsiya degan nazariy masalalar bilan nisbatan kengroq tanish bo'lmasak, biz jahon adabiyoti namunalarini to'la ma'noda tushunmaymiz. Shuning uchun jahon adabiyoti tarixi fani yoki umuman jahon adabiyoti muammolari degan bir masala qiyosiy aspektda talqin qilinar ekan, mana shunday jihatlarga e'tibor qilish kerak va mana shu jihatlarni jahon adabiyotini tarixi, jahon adabiyotida o'zini yuksak badiiy asarlari bilan tarixda qolgan adabiy simolarni o'rganishda mana shunday nazariy bazalar, nazariy umumlashmalar bilan sof metodologik qurol bilan qurollangan holda jahon adabiyoti namunalarini o'rganish maqsadga muvofiqdir.